Mehmonlarni Buxoro xalqaro aeroportida viloyat hokimi Botir Zaripov boshchiligidagi viloyat faollari kutib olishdi. Dastlab mehmonlar Bahouddin Naqshband majmuasini ziyorat qilishdi. Mehmonlarga mazkur qadamjoning tarixi, mustaqillik yillarida ushbu ziyoratgohda amalga oshirilgan keng ko'lamli bunyodkorlik ishlari, tarixiy yodgorlikning qayta tiklanib, nafaqat respublikamizning barcha hududlaridan, balki ko'plab xorijiy mamlakatlardan har yili tashrif buyurayotgan minglab sayyohlar uchun ham e'tiborga sazovor joy ekanligi haqida so'zlab berildi. Shuningdek, musulmon olamida alohida e'tirof etiladigan Hojagon Naqshbandiya ta'limoti, uning asoschilaridan bo'lgan buyuk ajdodlarimizning boy ma'naviy merosi va uni o'rganish hamda targ'ib qilish borasida olib borilayotgan ishlar to'g'risida ham ma'lumotlar berildi. Taomilga ko'ra Qur'on tilovat qilindi. Inna fi xalqis samawati wal ardi wa ikhtilafil layli wan nahar. Shundan so'ng delegatsiya a'zolari Ark qal'asida bo'lishdi. Ushbu qal'a qadimda Buxoro shahrining markazi hisoblangan. Buxoro arki milodning boshlarida qurila boshlanib, 16-asrda ansambl holiga keltirilgan. Arkning o'zida me'moriy inshootlarning katta bir majmuasi joylashgan. Sharqiy qismi hozirda arxeologik yodgorliklar. Uning tepasida Buxoroning betakror manzarasini ko'rish mumkin. Mehmonlarda qal'aning qurilishida me'morchilikning o'ziga xos uslublaridan foydalanganlik juda katta ta'sirot qoldirdi. Delegatsiya a'zolari shuningdek Buxoro shahridagi Poyikalon, Masjidikalon va Labixovus majmualarida ham bo'lishdi. Buxoroning boy madaniy merosi mehmonlarda katta qiziqish uyg'otib kelgusida ikki davlat o'rtasida ziyorat turizmini rivojlantirish istiqbollari haqida ham kelishib olindi. Shu bilan Eron parlamenti delegatsiyasining Buxoro shahriga tashrifi yakunlandi.